texnologiyasi. Izlanuvchi shaxsiy hujjatlarga doir materiallarni tanishtiruvchi ustoz, ilmiy kotibimiz professor Muhamedov. Marhamat. Assalomu alaykum, hurmatli kengash raisi va kengash a'zolari. Tosheva Dilfuza Farhodovnani ishi bo'yicha tarjima holi bo'yicha hujjatlar bilan tanishtirish uchun ruxsat berishingizni so'rayman. Tosheva Dilfuza Farhodovna 1990 yil 20 oktyabr sanasida Buxoro viloyatida tug'ilganlar. G'ijduvon tumanida, demak, ma'lumoti oliy. Mehnat faoliyatini 2010 yildan 2015 yilgacha Buxoro muhandislik texnologiya instituti talabasi, demak 2020-22 yillarda Buxoro muhandislik texnologiya instituti, Buxoro davlat texnika universiteti magistri, 2022 yildan hozirgi vaqtgacha Buxoro davlat texnika universiteti stajyor o'qituvchisi va tayanch doktoranti sifatida faoliyat olib bormoqdalar. 2020 yildan boshlab kafedrada katta o'qituvchi lavozimida faoliyat yuritmoqdalar. Malakaviy imtihonlardan olgan baholar: chet tilidan ingliz tili 71 ball, mutaxassislik fanlaridan ikkalasidan, demak 86 ballni olganlar. Va bundan tashqari qo'shimcha ravishda Oliy attestatsiya komissiyasi bo'yicha qo'shimcha imtihonlarni ham topshirganlar. Demak, devor va pardozlash va issiqlik o'tkazmaydigan materiallar texnologiyasi fanidan 92 ball, materiallar strukturasi va strukturaviy tahlil fanidan 93 ball, betonlarning umrboqiyligi 86 ball, texnologik jarayonlar yong'in xavfsizligi 78 ball, texnosfera xavfsizligini boshqarish 72 ball, hayot faoliyati xavfsizligi 72 ball. Dissertatsiya mavzusi bo'yicha jami 17 ta ilmiy ishlar O'zbekiston Respublikasi Oliy attestatsiya komissiyasini falsafa doktori PhD dissertatsiyasi asosiy ilmiy natijalarni chop etish uchun tavsiya etilgan ilmiy nashrlarda 4 ta, xorijiy jurnallarda 7 ta, bundan tashqari respublika jurnallarida 4 ta ilmiy maqola hamda 2 ta respublika miqyosidagi ilmiy amaliy anjumanlarda to'plamlarda testi bilan ishtirok etib chop ettirilganlar. Tosheva Dilfuza Farhodovna oilali, 2 farzandi bor. Oliy attestatsiya komissiyasining nizomining 2-ilovasida ko'rsatilgan barcha hujjatlar ilmiy seminar, kafedralararo seminari, Buxoro davlat texnika universitetiga barcha seminarlardan muvaffaqiyatli o'tgan va barcha hujjatlar topshirilgan Oliy attestatsiya komissiyasiga. Rahmat. Tushgan hujjatlar bo'yicha ilmiy kotiblik savollari javob bo'lsa, marhamat. Dilfuza Farhodovna, sizga 20 minut vaqt beriladi. Asosiy eshitgan yutuqingizni bayon etsangiz. Avvalambor assalomu alaykum, hurmatli kengash, rais. Bugungi dissertatsiya ishim taqdimotini sizlarga taqdim qilaman. Mavzuyim termobarqaror kompozitsiyalar yordamida yog'och materiallarning yong'in texnik xossalarini yaxshilash. Dissertatsiya mavzuyimning dolzarbligi va zarurati hozirgi kunda jahonda yog'och, sellyuloza va boshqa sintetik polimerlar asosida ekologik xavfsiz, eng muhimi oliybardosh qurilish konstruksiyalarini ishlab chiqarishning innovatsion texnologiyalarini qurilishda tatbiq etish muhim o'rin egallamoqda. Ma'lumki, yog'och va u asosidagi materiallarning qurilishda, mebelsozlik sanoatida va turli konstruktiv buyumlarda ishlab chiqarishda eng ko'p ishlatiladigan tabiiy, ekologik, toza materiallardan biri hisoblanadi. Biroq yog'och materiallarning muhim kamchiliklaridan biri ularning yuqori yonuvchanligi bo'lib, bu ularning qo'llanilishi, ayniqsa undagi yuqori yong'in xavfsizlik talablari qo'yilishi bilan ularning xalq xo'jaligining turli sohalarida qo'llanilish darajasi sezilarli darajada cheklaydi. Mavjud kamchiliklarni va afzalliklarni e'tiborga olgan holda yog'och va u asosidagi qurilish materiallarini yong'in xavfsizligiga bo'lgan talablarni ortishi, shuningdek yog'ochni yong'indan himoya qilishni ta'minlagan holda ularni qurilish va xalq xo'jaligining turli sohalarida qo'llashga doir kengaytirilgan dolzarb hanuzgacha mutaxassislarning qiziqishini uyg'otib kelmoqda. Ayniqsa oliybardosh yuqori bo'lgan yangi turdagi qurilish materiallarining yaratish va ularni yangi antiprinlarni yaratish va ularni qurilishga tatbiq qilish hozirgi kunda eng dolzarb masalalardan biri hisoblanadi. Jahonda yetakchi ilmiy tadqiqot markazlarida zamonaviy texnologiyalarga asosida yong'inga qarshi himoya vositalarini yaratish va ular yordamida yog'och materiallar yordamida yog'och materiallarning o'tga chidamliligini oshirish uchun qo'llaniladigan tarkiblarni optimallashtirish, ularni ishlab chiqarish texnologiyalarini yaratish, yuqori fizik, mexanik va texnologik xossalarda oliybardosh yog'och konstruksiyalarni yaratish keng e'tibor qaratilmoqda.
Tadqiqotning maqsadi fenol formalin suyuq shisha asosida kremniy organik termobarqaror oligomer kompozitsiya olish va ular asosida yog'och materiallarning yong'indan himoyalashlarini tatbiq etishdan iborat. Tadqiqotning vazifalari fenol formalin va suyuq shisha asosida termobarqaror xususiyatli oligomer sintez qilish va zamonaviy fizik-kimyoviy analizlar orqali ularning fizik-termik va ularning fizik-kimyoviy xossalarini tatbiq etish, ishlab chiqarilgan tarkib, amoniy polifosfat va suyuq shisha asosidagi kompozitsiyaning optimal tarkibini yaratish va termik xossalarini tatbiq qilish, olingan termobarqaror oligomer kompozitsiyaning yog'ochga ishlov berish natijasidagi bog'lanishning adgezion xossalarini o'rganish, ishlov berishning optimal sharoitlarini aniqlash. Termobarqaror tarkiblarni kiritish orqali yog'ochning issiqlik harorati oqimiga qarshiligini oshirishning o'ziga xos xususiyatlarini aniqlash, yaratilgan olobardosh tarkibning iqtisodiy samaradorligini tatbiq etish va baholashdan iborat. Keyingi slaydimizda oligomer sintez va spektral tahlili ko'rsatib o'tilgan. Bu yerda dastavval biz suyuq shishadan metasilikat kislota hosil qildik va metasilikat kislotani fenol formaldegid bilan sintez qilganimizda 3% oligomer hosil bo'ldi. Shu olingan 3% oligomerni, ya'ni fenol formaldegid va metasilikat kislota asosida olingan kremniy organik birikmaning infraqizil spektrida tekshirdik va bu yerda tekshiruvlarimiz natijasida biz olgan 3% oligomer ikki joyda yangi bog' hosil bo'lganini, CO va SO bog'lar hosil bo'lganligini ko'rishimiz mumkin. Bu oraliqlar 1479,40 va 1267,23 oralig'ida keltirib o'tilgan. Fenol metasilikat kislota fenol formaldegid asosida olingan kremniy organik oligomerning diotogrammasi ko'rsatib o'tilgan. Bu yerda moddaning 8 gradus 20 gradusdan 8 gradus harorat oralig'ida termogravimetrik tahlili o'rganilgan va bu o'rganilish natijasida o'sha yaratilgan moddada sintez qilingan moddada 3 xil vaqt oralig'ida 3 xil parchalanish yuzaga kelganini ko'rishimiz mumkin. Bu yerda birinchi parchalanish
biz taklif etayotgan kompozitsiya 10 xil usulda 120 gradus haroratda qizdirilganda ulardagi massa yo'qotilishi kuzatilgan va eng optimal qiymati 13,6% tashkil etganligi va bu yonuvchanlik guruhining ikkinchi guruhga mansub ekanligi ko'rsatib o'tilgan. Yog'och va ishlov berilgan yog'ochning termik barqarorligini ko'rganmiz, tekshirganmiz. Bunda 120 gradus haroratda o'sha ishlov berilgan yog'ochni muffin pechda tekshirganimizda ularning massa yo'qotilishi turli xil bo'lgan. Masalan, oddiy yog'och va ishlov berilgan yog'ochni sinaganmiz. Bu yerda oddiy yog'och 120 gradus haroratda 14,38% ga massasi kamayganligini, biz taklif etayotgan kompozitsiya bilan ishlov berilgan yog'och esa 245 gradusda ham 3,25% ga massa yo'qotilganligini ko'rishimiz mumkin. Bu natija yonuvchanlik guruhining G4 guruhiga mansub ekanligini keltirib o'tganmiz. Bu yerda qayta ishlanmagan yog'och va qayta ishlangan yog'och namunalarimizdan namuna sifatida qo'yganmiz. Keyingi slaydimizda turli tarkiblar bilan ishlov berilgan qarag'ay yog'och materiallar namunalarining tutun hosil qilish xususiyatlari o'rganilgan. Bu yerda etalon sifatida oddiy yog'och, kremniy organik kompozitsiya 5/1 kompozitsiya va chetdan kirib keladigan antipirin tarkiblar, Prilax, Ograxlarni olib, ularning tutun hosil qilish qobiliyatlarini o'rganganmiz va bunda biz taklif etayotgan kompozitsiya bularga nisbatan tutun ekologiyaga kam tutun chiqarganligi va o'sha sinov nimalardan olib ularni tutun hosil qilish qobiliyati guruhining ikkinchi guruhga mansub ekanligini keltirib o'tdik. Yog'och va turli termobarqaror tarkiblar bilan ishlov berilgan yog'ochlarning tutash xususiyatlarini tarkibi diagrammasi ko'rsatilgan. Bu yerda ham oddiy yog'och, kremniy organik kompozitsiyali yog'och va turli xil tarkiblar bilan ishlov berilgan antipirinlar bilan ishlov berilgan yog'ochlarning tutun hosil qilish diagrammasi ko'rsatilgan. Ana ko'rishimiz mumkin. Ikkinchi nimada biz taklif etayotgan kompozitsiya bilan sinov o'tkazilganda tutun hosil qilish xususiyati kam ekanligini ko'rishimiz mumkin. Keyingi slaydimizda kremniy organik 5 markadagi termobarqaror kompozitsiya bilan 10-8-70 o'lchamli yog'och materiallarning turli usullarda ishlov berilgan namunalarning kislorod indekslarini ko'rsatkichlarini o'rganganmiz. Bu yerda o'sha biz ishlov bergan shotka usulida, bosim ostida, purkash usulida ishlov berilgan yog'ochlarning kislorod indekslarini o'rganganmiz. Shotka usulida ishlov berganimizda tekshiruv o'tkazganimizda 25% ga kislorod indeksi borganini, bosim ostida esa 38% ga borganligini va purkash yo'li bilan 28% kislorod indeksi mavjudligini ko'rishimiz mumkin. Bu yerda texnologik jarayoni, ya'ni o'sha moddaning oligomer sintezi va u asosidagi kompozitsiya bilan ishlab chiqarish prinsipial texnologiyasini ko'rsatib o'tganmiz. Bu yerda biz dastavval suyuq shisha uchun o'lchov sig'imli bu nimalarni olganmiz, ularning redaktorlarini va ularga suyuq shisha va 15% xlorid kislota o'lchamlarini solib, ularni 65 gradus bug'da nima qilgan holatimizda ikkinchi redaktorga o'tganini va ikkinchi redaktorda yuvilgan holatida suv purkagich bilan ta'minlangan suv sig'imli tayyorlash mahsuloti uchun mikserli yuvish reaktoriga o'tadi va o'shanda o'tadi va u yerda moddadagi masalan zararli tarkiblar nimalar chiqib ketadi. Undan so'ng suyuq shisha uchun o'lchovli sig'imga o'tadi. Ko'rsatilgan 11-nimada bu yerda suyuq shisha bilan ammoniy folifosfat qo'shilib, ularning keyingi etapida kompozitsiyaning tayyor holatida mavjud bo'ladi. Olovbardosh kompozitsiya uchun qo'llanilgan reagentlar qiymati ko'rsatib o'tilgan. Bu yerda biz 1 tonna kremniy organik kompozitsiyaning chiqarish uchun qancha pul mablag'i ketishini hisoblaganmiz.
Bu yerda oligomer suyuq shisha amoniy fosfatga 1 tonna miqdorda mahsulot tayyorlaganimizda kompozitsiya 27.785.000 so'mni tashkil etganligini ko'rishimiz mumkin. Bunda termobarqaror tarkibga ishlov berilgandagi narxlarning strukturasida ishchi maosh kuchi, yagona ijtimoiy to'lovlarni qo'shgan holatlarimizda tarkibni 1 tonna miqdorda 33.400.000 so'mni tashkil etgan. Keyingi slaydimizda chet eldan kelgan o'zimizda keng qo'llaniladigan Prelax tarkibi bilan termobarqaror kompozitsiyaning tannarxini solishtirganimizda bu yerda Prelax xorijiy markali antisprinning 1 tonna ko'pik so'ndirgichini 40 million miqdorida xomashyo kirib keladi bizaga. Undagi iqtisodiy samaradorligi o'zimiz bilan solishtirganimizda 6.599.000 so'mni tashkil etganini ko'rishimiz mumkin. Tadqiqotning ilmiy yangiligi quyidagilardan iborat. Fenol, formaldegid va natriy metasilikat asosida gidrofunksional kondensatsiyalanish jarayonini tatbiq etilishi, yog'och va u asosidagi materiallar uchun yuqori adgezion va olovbardoshlik xususiyatiga ega bo'lgan yangi kremniy organik tarkib oligomer ishlab chiqarilgan. Yaratilgan oligomer suyuq shisha amoniy polifosfatlarning termobarqaror kompozitsiyalar adgezion xossalarini tahlil qildik. Ularning tahlil qilish natijasida 5:1 nisbatlarda oldik va ularning kislorod indeksini o'rgandik. Kislorod indeksi 44% ekanligini isbotladik va ularni massa yo'qotilishi 255 u 553 gradus oralig'ida 6.91% ekanligini tekshirdik va yangi olingan olovbardosh tarkib yog'och konstruksiyalarni yong'indan himoyalash samaradorligini g'oz talablari bo'yicha 163 talablari bo'yicha aniqladik va o'rtacha massa yo'qotilishi 13.6% ni tashkil etganligini va ushbu kompozitsiya yog'ochni yong'indan himoya qilish samaradorligi vositalari guruhining G2 guruhiga mansub ekanligini aniqladik. Termobarqaror yog'och qurilish materiallarini olish uchun taklif etilayotgan termobarqaror kompozitsiyalarning sxematik texnologiyasini ishlab chiqardik. Yaratilgan termobarqaror kompozitsiyalarning termik xossalarini chet eldan kelgan valyuta hisobida olingan analoglar bilan qiyosiy tahlilini o'tkazdik va ularni 20% ga termobarqaror ekanligi, 15-20% ga iqtisodiy samaradorligini aniqladik. Xulosa qilib, shuni aytamizki, qurilish materiallariga asosida yog'och konstruksiyalarning yong'in xavfsizligini oshirish maqsadida fenol, formaldegid va natriy metasilikat asosida gidrofunksional kondensatsiyalashgan jarayonni tatbiq etildi. Natijada yuqori adgeziya va issiqlik chidamlilik xususiyatlarini ega bo'lgan kremniy organik oligomer ishlab chiqildi. Olingan kremniy organik moddaning zamonaviy fizik-kimyoviy tekshiruv usullari infraqizil spektr tahlili orqali tahlil qilindi va ulardagi turli xil massa yo'qotilishlari kuzatildi va o'sha termogrametrik tahlilda ESO bog'ining yangi bog' hosil bo'lganishi va tebranish chastotasini ifodalanishi va differensial termik analizlarda 243 gradusda 3.97% ga va ularning 450 gradusdan esa o'zgarish kuzatilmaganligini aniqladik. Yaratilgan oligomerning suyuq shisha va amoniy polifosfat asosida yong'inbardosh kompozitsiyaning optimal tarkibini tanladik. Olingan kompozitsiyaning termik tahlil qilindi va 255-553 graduslar oralig'ida massa yo'qotilishi 6.91% ni tashkil etganini aniqladik. Shuningdek, ushbu kompozitsiyaning kislorod indeksi 44% ni tashkil etdi. Kompozitsiyada tarkibida bog' yaratishda adgezion xossalari tahlil qilindi. Optimal tarkib sifatida 3% oligomer saqlagan kompozitsiya suyuq shisha amoniy polifosfat 5:1 nisbatlarda deb qabul qilindi. Olingan tahlillarni matematik modellashtirish orqali regression tenglamalar keltirildi. Yangi olingan olovbardosh tarkiblarni yog'och konstruksiyalarni yong'indan himoyalash samaradorligining yong'in xavfsizligi va favqulodda vaziyatlar muammolarini ilmiy tadqiqot instituti laboratoriyasida g'oz 163 talablari bo'yicha 200 gradusdan 120 soniya oralig'ida 10 ta namunaning o'rtacha massa yo'qotilishi 13.6% ni tengligi aniqlandi. Ushbu kompozitsiyalar yog'ochni yong'indan himoya qilish samaradorligining 2-guruhga mansub ekanligi aniqlandi. Kremniy oligomer asosidagi qoplamalarni qo'llashning optimal texnologiyasi ishlab chiqarildi va ular chet eldan kelgan analoglar bilan qiyoslanganda
15-20% iqtisodiy samaradorligini aniqladik. Yaratilgan kompozitsiyalar qurilish materiallar xossalarini yong'in xavfsizligi favqulodda vaziyatlar muammolarining ilmiy tadqiqot instituti laboratoriyasida, Buxoro viloyat favqulodda vaziyatlar boshqarmasida, Buxoro Best Building MTJ sinov o'tkazildi va sanoat qurilish materiallari da ham materiallarda va O'zbekiston Respublikasi Favqulodda vaziyatlar vazirligining amaliyotga joriy etish to'g'risidagi ma'lumotnomasida olindi. Bu yerda o'sha olgan sinov laboratoriyalarimizni xulosalarini qo'yganmiz. Bu vazirlik yonidagi ilmiy tadqiqot institutidan olgan xulosamiz. Bu esa O'zbekiston Respublikasi Favqulodda vaziyatlar vazirligining Buxoro viloyati boshqarmasidan olingan. Keyingisi esa O'zbekiston Respublikasi Favqulodda vaziyatlar vazirligi va O'zbekiston qurilish materiallari sanoat korxonalari uyushmasi tomonidan haqiqatan ham qurilishda tatbiq etishga ruxsat berilgan. E'tiboringiz uchun rahmat. Yigirmani ochaymi? Yaxshi, Ana bu. ishni davom ettirish maqsadida bitar berib foydalanadigan patengan bir zaryadga berish to'g'risida ishlayapti yoki yo'qmi? Shuncha harakatlar bormi? Shuni so'ramoqchi. Rahmat avvalambor savolingiz uchun. Xudo xolasa keyingi ishlarimizda shu tarkib bilan patentga berish niyatimiz bor. Albatta amalga oshiramiz. Rahmat savolingiz uchun. Bu tarkibda o'zimizda Navoiy Azotda Buxoro Navoiy viloyati Navoiy Azot nimasida fenol formaldegid tarkiblar xomashyo deyarli hammasi o'zimizda ishlab chiqariladi. Faqat polifosfat ma'lum miqdorda chetdan kirib keladi. Qolgan hamma tarkib o'zimizda ishlab chiqariladi xomashyo sifatida. Rahmat. Endi qarag'ayga to'xtalganimiz asosiy sababi bu yog'och turi keng miqyosda qurilishda keng ishlatiladi. Lekin biz dissertatsiyamizni birinchi bobida yog'och haqida, yog'och va turli xil o'zimizdagi mahalliy yog'ochlar, terak, keyin boshqa yana tarkibli yog'ochlar namunalaridan ham sinovlarni o'tkazganmiz. Lekin ma'lum miqdorda qarag'ay ularga nisbatan yaxshiroq natija berganligi sababli qarag'ayda to'xtalganmiz shu hisobidan. Lekin terak bilan ham sinab ko'rganmiz. Rahmat. Aytingchi, nima qurilish materiallarini, qurilish ashyolarini asosiy yong'in texnik xossalari nimalardan bor? Qurilish materiallarining asosiy yong'in texnik xossalari shu qurilish materiallari o'sha qurilishda ishlatilganda ulardagi mustahkamligi, yong'inga nisbatan chidamliligida, olov bardoshliligi, yong'in bardoshliligi shular nisbati.
Siz qaysi birini yaxshiladingiz? Hozir siz sanamadingiz. Ularni men sanab o'tmagan bo'lsangiz ham aytingchi, shu qaysi yong'in texnik vositalarini yaxshiladingiz? Yog'och material. Biz shu yog'och qurilishda qo'llanganda undagi o'sha nima deydi, inson omiliga zarar yetkazmagan holatda yong'in sodir bo'lganda tutun hosil qilib nima deydi, yonishni oldini olish maqsadida shu tarkib yaratilib, shuni yog'ochga qo'lladik. Assalomu alaykum. Hurmatli Yonuvchanlik Rais. yaxshilandi. Bunda o'sha ma'lum bir gradusga borganda o'sha yog'och yonmaydi-yu, ko'mirlanadi. Shu hisobidan yong'inni ma'lum miqdorda kamaytiradi. Assalomu alaykum, hurmatli rais. Savol bersam bo'ladimi? Savol bersam bo'ladimi? Yerida gramma qaysi asfalt uskunada olingan, yozib olingan. 6-chining layfdagi. Hozir. Savol bersam bo'ladimi? 6-chi. 7 ekan, 7. Hozir Ketmaganmi? Yo'q, yaxshi. Qo'lim tepib ketmabmi? Yo'q, zo'r. Voy, zo'r ekan. O'ylatsangiz ham zo'r turibdi. Yana qoldi. Gaproq, ben eshitolmadim уже. bu fenolformaldegid bilan metasilikat kislotaning asosida kremniy organik oligomer organik birikmaning infraqizil spektri bu Ikkinchi slayd. Mana shu qaysi pribor yordamida yozib olingan? bu yodimga kelmayapti. Uni yaratib olishadi. Uni davlat ko'rigidan o'tganlik to'g'risida bilgisi bormi? Guvohnomasi. Bor. O'tgan bu laboratoriya uskunasi o'zimizda kimyo nimasi? Endi siz olgan material bilan ishlangan yog'och zaharli tutun chiqaradimi yo'qmi olov ta'sirida? Bizda olgan nimamiz Nima zaharli degasiz tutun buni? chiqarmaydi. Chunki u tarkib ishlagan yong'in sodir bo'lganda endi masalan ekologiyaga hamma narsa yonganda ma'lum miqdorda o'zidan zahar chiqaradi. Lekin o'sha ishlov berilgan yog'ochli tarkibimiz ma'lum miqdorda o'zidan zaharli ekologiyaga zarar yetkazishi mumkin. Ya'ni bu yerda ishlab chiqarish texnologiyasida reaksiya ishtirok etmaganda reagentlarni ko'p miqdorda suv bilan yuvilish natijasida ulardagi mahsulot tozalanib darajasi oshadi. Keyin u yog'ochga qo'llanilganda reaksiya natijasida ekologiyaga zarar gazlar bilan ifloslanishdan saqlaydi. Shu hisobidan ma'lum miqdorda kam holatda bo'ladi. Hurmatli rais, savol bersam bo'ladimi? Savol bersam bo'ladimi? Savol bersam bo'ladimi, hurmatli rais? Savol bersam bo'ladimi? Rahmat savolingiz uchun. O'zimiz shotka usulida, keyin ko'pilash usulida amalga oshirdik. Domlaxon savol berishyapti undan keyin. Shotka usuli endi bu eski usul hisoblanganligi sababli uni tavsiya qilmadik va hozir texnologiya rivojlangan ma'lum bir purkilash apparatlari orqali purkilashni tavsiya qildik va o'shani ishladik. Endi bu yo'q, bu sinov o'tkazganimiz yo'q lekin. İşte kuydirib qo'ydik.
Yo'q. Yo'q, bu narsa endi tarkibni yaratganimiz hisobidan undagi zararli tarkiblar chiqib ketadi va u inson omiliga zarar yetkazmaydi. Endi buni ma'lum bir nimada sinov nimasida laboratoriyasidan o'tkazganimiz yo'q, lekin shu narsani taklif qilib beryapmiz. Hozir 20-slaydmi? O'sha ikkinchi guruhga mansub ekanligi 163 gaz talablari bo'yicha buni favqulodda holatlar yonidagi ilmiy tadqiqot instituti sinov laboratoriyasida o'tkazganimizda laboratoriya tomonidan shu xulosa berilgan. 163 gaz talablari bo'yicha. Yili lekin ko'rsatilmagan. Endi gaz eskirmagan holatida bo'lsa, o'zi yozilib nima qilinar, agar eskirgan bo'lsa, o'zgarish nimasi kirgiziladi. Hop. Savol berish mumkin emasmi? Savol yo'qmi? Savol bersam bo'lmaydimi? Bu narsani o'rgandik. Ishlov berilgan yog'och 100 gradus oraliqqa yetganda 200 sekund oralig'ida yonyapti. Ishlov berilmagan yog'och esa 700 gradus, ya'ni biz ishlov berilgan yog'och esa 700 gradusga yetgandagina yong'in sodir bo'lganligini tekshirib, u narsani dissertatsiyada kirgizganmiz. Ya'ni oddiy yog'ochga nisbatan ishlov berilgan yog'och vaqti oralig'i uzoqligi va yong'in sodir bo'lish nimasini nima deydi, kattaligini ko'rsatib o'tganmiz. Bu narsa avtoreferatimda ham, dissertatsiyamda ham kirgizilgan. Rahmat. Dissertatsiyamda bor bu narsa, avtoreferatda ham bor edi, lekin avtoreferatni hajmi oshganligi sababli ozginagina qisqartirish qilib, o'sha joylarni qisqartirgandik. Shu hisobidan, lekin dissertatsiyamda ko'rsatib o'tilgan bu narsa, matematik modellashtirish usullari bor, ishlab chiqarilgan. To'qqizinchi slaydmi? 9-chi tablitsada Ana bu yerdami? 9-chi tablitsa qaysi? 9da ana bu tarkib aytyapsizmi ustoz? Bunda suyuq shishani 80 gram, amoniy folfosfatni 17 gram, kremniy organik oligomerni esa 3% oligomer olganmiz va uni qo'shish natijasida tayyorlayotgan tarkibimizga shunchada olganmiz. Rahmat sizga ham ustoz. Savolimiz o'zimizda. Savol bersak bo'ladimi? Savolni qabul qilasizlarmi?
Domla marhamat savol aytavering. Savol shundan iboratki, yog'och ishlatilgan madaniy meroslarimiz bor O'zbekistonda. Hozir sintez qilingan kompozitlarni o'shalarni saqlash uchun ishlatish imkoniyati bormi? Bu birinchi savol. Ikkinchi savol, qilingan ishlarning hozir ekonomik effekti qanaqa hozirgi kunda? Ikkita savol. Rahmat savolingiz uchun. Biz taklif etayotgan kompozitsiyani o'zimizni tarixiy obidalarimizda, yodgorliklarimizning peshtoqlarida, nimalarda bemalol ishlatishimiz mumkin. Ya'ni yog'och bilan ishlov berilib, chunki u ham unaqa yong'inbardoshliligi, chidamliligi sababli bemalol yaxshi natija ko'rsatadi. Iqtisodiy yutuvlar nimadan iborat? Endi taklif etayotgan tarkibni qo'llaganimizda yog'ochda ma'lum miqdorda oq plyonka hosil bo'lib, yog'och nimasini egallab oladi, lekin ustidan rangi o'zgaradi. Lekin ustidan endi mumkin emas unaqa tarixiy obidalarni yuza qismida, endi tom qismida cherlash nimalarda bemalol qo'llashimiz mumkin. Tushunarli. Yog'och ishlatishimiz mumkin. Yo'q, unaqa naqshkorli ustunlarda qo'lla olmaymiz. Javob tushunarli. İşte mazmunun doğması o savabın hastaları bırakın, başı iyi daha iyi. Diğerli daha iyi yaşarken de nasıl yapacağız? Onları bir de bu savabı yok. Onları da kızımın sorusu geldi şimdi. Hep sorusu geldi. Hayat işi, öyle bir şey paramız, nasıl şey var, görüldü. Bu da kısa kısmı. Sabahleyin mesela bir şey bakıyor, bunu yapmak olursa bir şey bakıyorsa, kızımız bu sarı, acıydı, sarı bakıyorsa, İspanya'ya karşı gayrısını yıkıyor. Öyle mantığı, bir kolla olmasını ve öyle ilgili bir nasıl düşünüyor. Bir de var. Bravo. Bravo. Güzel. Bravo. En fazla sağlılar, sırasına mükemmel insanlarla yapmadı. Mükemmel iş hamleleri, ama işleyen temsilciler, üç ayrı bir seferden temsilciler yapmalıyız. Yani siz arkadaşlar yapmadığınız için siz bana masumiyet deneyim oluşu tecrübeler, müptezli ve tecrübeler bizden çıkarmış. Yani klinik nasıl ilgilenildi. Öyle yani ki bizde kalan işini koyulan mesela masrafının noktalar ve klinik sabırların falan ki koyulan yapmışlar. Namaskar. Güzel. Geçen sene
Carboidrato di malada, luce fatta per il crisi da Amerikada shahrida mazkur yo'nalishda ish olib boruvchi o'zbek olimlari tadqiqotlar batafsil ma'lumotlar berildi. Ikkinchisi, qaysi turdagi yog'och antiqlardan sinflar olib borilganligi ko'rsatildi. Uchinchisi, texnobarqaror kompozitsiyalarida qayta ishlov berilgan yog'och materiallarning fizik-mexanik xususiyatlari ko'rsatilgani va ikkinchi shahri mashg'ulotlar. Kandidatiyaga imtihonlar bo'yicha tarjimai berilgan. Sertifikatga berilgan jadvallar yo'q. Bir sertifikatsiyaning berilgan. Bu eski kurslar kerak. Bir sertifikat ahlida yuqori belgilanadi. Professor, presidente, minha capacidade de analisar o que indício de fazer análise. Quando se leva em livro a favor de ter pessoas que acreditam na licença, imediatamente se vai ver. Se fosse do lado de todo o papai, a coisa que a dispensação, a relação, a gente na sociedade. Allora, andate che ne siano usate le 10% delle però non solo generalmente guerra a concetto. Attività di risultati la previsione di tutto si va a voto di decisione, ma la voto di prestazione di risultati, di risultati di Anna capirà di lei che parlava di mia passato a quelli che si passano sfosso a tutti i suoi. Allora, dalla comunicazione di altro professore, a tutto deve essere in pace. Si tratta di una misura nazionale, tutto da guardare, perché magari l'uomo nazionale è sempre magari che lo fanno una cosa magari lo fanno la vita, Kita akan sendiri sebelum setelah kita sudah share. Kita memiliki beberapa tapi dalam blog itu pasaran yang sudah aku ada terlalu tahu ini bisa jika saya tahu tak berada di sebuah offsite atau di bawah Precisa related Africa Institute. Ini sekolah harus universitas para tapi ada dari sana. Maka ada suatu tantangan timur trans seluruh modal semua ada pada jadi kalau kita akan san kalau kita tapi sekarang ini sudah jadi aku sudah paham. Basi dasar sebuah sebuah hasil sebuah mereka organ dan habitat sebuah. Kalau diskussi dan politik ini dapat disebut
Rahmat. Birinchi taqriz O'zbekiston Respublikasi Favqulodda Vaziyatlar Akademiyasi Yakubov. Mazkur yo'nalishda ish olib borgan ko'plab olimlar ishlari o'rganilgan, ammo dissertatsiya hajmi ko'payganligi sababli tadqiqotlar bo'yicha batafsil ma'lumotlar qisqartirilgan. Dissertatsiyaning ikkinchi bobida qarag'ay, terak, yog'och namunalaridan foydalanilgan va ular ko'rsatilgan. Uchinchisi, qayta ishlov berilgan yog'och namunalarning egilishga va siqilishga bo'lgan mustahkamligi chegaralari 3-bobda o'rganilganligi ko'rsatib o'tilgan. Keyingi nimalarga qabul qilaman, ushbu kamchiliklarni keyingi ilmiy ishlarimda bartaraf etaman. Ikkinchi taqrizim O'zbekiston Respublikasi Favqulodda Vaziyatlar Akademiyasi Hojiyev taqrizlariga birinchisi dissertatsiya birinchi, ikkinchi boblarda jadvallardan havolalar keltirilgan, 3-chi, 4-chi boblarda ba'zi jadvallarda ilmiy ishlar natijalari bo'lganligi sababli e'lonlar qilinganligiga qarab havolalar qo'yilgan. Ikkinchisi haqiqatan ham bu g'oz hozirda amalda mavjud. Keyingi taqrizim doktor texnicheskiy nauk Satfayeva Akmalaynu kamchiliklarga indeksi va termobarqarorlik xususiyati aynan ushbu namunada yuqori bo'lganligi sababli kremniy organik kompozitsiya 501 kompozitsiya tanlangan, avtoreferat yetarli hajmi ortganligi sababli avtoreferatda bu nimalar ma'lum miqdorda keltirilmagan. Keyingisi dotsent, direktor Центра высокоточного строительного оборудования Shershova yog'ochning termik xususiyatlarini aniqlashda taklif etilayotgan kompozitsiya yog'ochga purkash usulida ishlov berilgan va yog'ochning yong'in texnik xususiyatlari o'rganilgan. Ushbu usullarda olingan natijalar ham dissertatsiyada batafsil yoritilgan. Keyingisi Farg'ona davlat texnika universiteti kafedra professori, texnika fanlar doktori Abdullayev Ibrohim Numonovich dissertatsiyaning ikkinchi bobida qarag'ay, terak, yog'och namunalaridan foydalanilgan va ulardan olingan natijalar keltirib o'tilgan. Keyingisi ushbu kamchiliklarni qabul qilaman, kelgusida ishlarimizda albatta inobatga olaman. Keyingi taqrizim Jizzax Politexnika instituti qurilish materiallar konstruksiyasi kafedra professori, texnika fanlar nomzodi Berdiyev Obloqul aka, u kishini kamchiliklarini qabul qildim va keyingi ilmiy ishlarimda bu mavzuga alohida e'tibor qarataman. Keyingi taqriz Xitoydan kelgan Grody School of Science and Technology professori Toshihisa tomonidan kamchiliklar ko'rsatilmagan. Keyingi taqrizim Toshkent arxitektura qurilish universiteti kafedra professori, kimyo fanlar doktori professor Muhammad Galiyev tomonidan ko'rsatilgan. Biz taklif etilayotgan texnologiya asosida reaksiyada ishtirok etmagan reagentlar ko'p miqdorda suvda yuviladi va mahsulot tozalik darajasi oshiriladi. Natijada reaksiyada ishtirok etmagan fenol yuvilib suvli eritmaga o'tadi. Shuni hisobidan ekologiyani zaharli gazlar bilan ifloslanishidan saqlab qolinadi. Keyingisi professor kafedra нефтегазового дела имени professora Bartyumina, dotsent Savikova Olga Vladimirovna tomonidan kamchilik yo'q. Keyingisi Toshkent kimyo texnologiya ilmiy tadqiqot instituti yetakchi ilmiy xodimi professor Sotqulov tomonidan ishlab chiqarilgan texnologiyada mahsulot tarkibida bo'lgan reagentlar suvli eritma berish orqali mahsulot tarkibi chiqariladi va tozalik darajasi oshiriladi. Reaksiyaning umumiy unumi 90% ga oshadi. Keyingisi mazkur usullar ilmiy ishga amaliy ahamiyati yuqori bo'lganligi sababli foydalanilmadi. Keyingi tadqiqot ishlarimizda bu usullardan albatta foydalaniladi. Rahmat katta.
Buxoro davlat texnika universiteti Xitoy shtatlari tashiy va difuza Farhodinaning favqulodda holatlarda xavfsizlik, yong'in, sanoat, yadro va radiatsiya xavfsizligi, qurilish materiallari va buyumlar ixtisosliklari tutashuvida texnika fanlari bo'yicha falsafa doktor ilmiy darajasini olish uchun termobarqaror kompozitsiyalar yordamida yog'och materiallarning yong'in texnik xossalarini yaxshilash mavzusida tayyorlangan dissertatsiya akademiyasiga taqdim. Demek bu ilmiy ishda, dissertatsiyada dolzarbligi dissertatsiyada jahonda, yurtimizda keltirilgan, qolaversa hammamizga buni yog'och bilan tadqiqotlar olib borish, yog'ochni ardoqlash, yog'ochni yaxshi modifikatsiya qilish, fizik mexanik xossalarni oshirish, bu dolzarb masalalar hammamizga ayon. Endi dolzarbligi to'g'risida ozgina to'xtaydigan bo'lsak, yog'och endi nafaqat qurilishda, meditsinada, farmatsevtikada, kimyoda qo'llanib keladi azaldan beri. Qurilishda. Endi bu yog'och qanchalik bizga qadrliligini hisobga olgan holda biza qanaqa munosabatda biza degan nuqtada to'xtamoqchi edim. Oldin qanaqa edi, hozir kelajakda qanaqa munosabatda bo'lishimiz kerak yog'ochga nisbatan. Bizning yurtimizda hammaga ma'lum yog'och katta defitsit. Bizi Qozog'istondan, Rossiyadan ko'proq, hatto Erondan olib kelinadi. Yog'och qadrli bo'lgan qurilish ashyosi hisoblanadi. Bunga munosabatimizni azaldan qadrli ashyo sifatida qarab kelgan. Lekin hamma narsa vaqtga bog'liq ekan. Qaysidir paytlarda agar o'zimiz ham bilamiz, yog'ochga munosabatimizni qurilishda aqalga qilib ham ishlatildi. Qurilishda yog'ochni yoqib isitishga ham ishlatildi. Munosabat yog'ochga juda past darajada qarab boshlandi. Endi hozirgi kunda qanaqa bor? Hozirgi kunda endi mana davlatimiz rahbarlari tomonidan daraxtlarga bo'lgan munosabat hammaga ma'lum, qanaqa yondashib o'tdi. Ilmiy darajada endi bu yog'ochni chiqindisiz hamma taraflama ishlatishga harakat qilinyapti. Mana bu dissertatsiya shuni bitta yo'nalishi bilaman. Endi mana shuncha ilmiy ishlar boshqalar olib borilyapti-ku, lekin bir tarixga nazar solib qarasak, mana Xorazmda, Xivada, Ichanqal'da ustunli masjid bor. Bu masjidga borganda o'sha yerda bitta giddan eshitgan so'zlarimda to'xtamoqchi edim. Yerda bir 100 ga yaqin ustunlar bor, ustunlar. Bu ustunlarning ichida bir 8 tami undan ko'proq 1000 yildan ortiq vaqt ichida ustun bo'lib turgan ustunlar bor. 1000 yildan ortiq ham kesgandan keyin ham daraxtlar turar ekan shunaqa ustun. Buni sababi nima ekan? Biron bir narsa o'shanda axborot olarmikanman desam, o'sha yet etdiki, bu ustunga yog'ochni kesib olingandan keyin endi uni hammamizga ma'lum, oldindan quritiladi. Quritganda, misol uchun kesgandan keyin bosib qo'yiladi, qayli ketmasligi uchun. Chunki strukturasi farqli yog'ochni. Endi bu yerda ustun qilib kesib olingandan keyin quritib, keyin uni xinani suvga solingan ekan. Xinani bilasizlar, ayollar ishlatadigan, uni o'simlikdan olingan narsa. Xinani ham endi shunaqa xususiyati bo'lsa kerak dedi. Bu narsani biz tadqiqot qilmaymiz, balki kimdir qilgandir. Xinani suvga solgandan keyin uni quritib, balki strukturasini yaxshiladi. Bundan keyin bilasiz, yog'ochni har bir qurtqinsalaydi. Uni go'ngi suvga solingan. Go'ngi suvga solib, shunday yana quritgandan keyin uni o'simlik moyini
solingan ekan. Mana shunaqa bitta informatsiya olingan. Endi hozirgi kunda kimyoviy absorbentlardan, boshqalardan foydalanib, polimerlardan foydalanib, umr voqeligini oshirishga harakat qiladi. Lekin men aytayotgan narsa isbotlangan narsa, o'zi 1000 yildan beri turgan narsa. Mana bitta metodologiyani ham bizgacha yetib kelgan bitta joyi shu-da. O'shaning uchun yog'ochga munosabatimizni yildan yilga manimcha yaxshilanib boryapti. Uni optimal ishlatishga harakat qilinyapti. Qanchalik mayda to'ysak, endi mana bitta qurilish materiallar teoriyasi bor, hali o'tib прочности через измельчение deydi. Misol uchun boshida DSP ishlab chiqarildi, DSP strujkalardan iborat, uni polimer kleylar bilan yopishtirib, DSP ishlab chiqarib qurilishdi. Hozirgi kelganda MDFlar. MDF ichini qarasangiz, uni maydaroq ham to'yilgan. Yog'och. Qanchalik mayda to'yilsa, shunchalik chiroyli material olsa bo'ladi. Uni ustiga mana kundan kunga yangi polimerlar ishlab chiqarilyapti. Mana bu hammasi yangi qurilish ashyolari. Bir paytda o'zida yog'och mana 300 gradusda endi turiga qarab turib yonib ketish xususiga ega. Buni endi oldini olinmoqda ancha terminde ishlatdi. Aytmoqchimanki, bu ishi dolzarligi yaqqol ko'rinib turibdi. Hammamizga hayotimizda shu bilan to'qnashib kelganimiz uchun bu qilingan ish ham ancha e'tiborga molik. Dissertatsiyani maqsadi, qo'yilgan vazifalari to'g'ri qo'yilgan va dissertatsiyada o'z ifodasini topgan. Ilmiy yangiligiga kelsak, bu yerda o'sha fenol formaldegid natriy metil silikat kabi asosidagi heterofunksional kondensatsiyalangan jarayonni texnologiyasi yangi materiallar ishlab chiqarib yangilik yaratilgan. Yangiliklarga ham e'tiborimizni qaratsak bo'ladi. Ilmiy amaliy ahamiyat ham dolzarb. Hamda joriy qilinish masalasi bo'yicha demak o'z qurilish materiallari hamda favqulodda vaziyatlar vazirligi tomonidan ma'lumotlar olingan, tadqiqotning natijalari aprobatsiyasi jihatidan olingan dokladlar, konferensiyada, ilmiy jurnallarda qilingan mavzular, maqolalar Oliy attestatsiya komissiyasining talabiga javob beradi. Dissertatsiyani boblariga keladigan bo'lsak, ma'ruzachi menimcha batafsil javob berdilar. Endi har bitta ishni o'zining ham kamchiligi bor. Ruxsatlar bilan kamchiligi topdi. Yuqorida keltirilgan bir qator ilmiy va amaliy natijalar bilan birgalikda dissertatsiyada quyidagi kamchiliklar va o'zimning tavsiyalarimni keltiraman. Birinchidan, ikkinchi bob 2.1 paragrafda termobarqaror kompozitsiyalarni olishda qo'llangan reagentlar fizik kimyoviy xossalari va asoslanish deb nomlangan 47-betida fenol formaldegid tanlashda fenol va formalin juda zaharli moddalar hisoblanadi. Oligomerni olish jarayonida bog'lanmagan erkin formalin va fenol qoldiqlari ajralib chiqadi va bu yog'och materiallar ishlatilgan binolarda havoning isroflanishiga va inson salomatligiga jiddiy xavf tug'dirish hamda shu sababli hamda shu salbiy xususiyatlarni bartaraf etish keltirilgan. Ikkinchi, termobarqaror kompozitsiyalarni olishda suyuq shisha qo'llanilgan, lekin suyuq shisha hammamizga ma'lumki, suvda eriydigan modda. Shu sababli hayot himoya qatlami nam muhitda yoki yomg'ir ta'sirida sekin asta yuvilib ketishi mumkin. Yog'och yuzasida ko'chish va o'z xossalarini yo'qotish hodisalari bo'lishi mumkin. Suyuq shishani suvda erimaydigan birikmalarga aylantirish usullarini keltirish kerak.
suyuqlik shisha, suyuq shisha ham ishlatilgan, suyuq shisha qotib qolgandan so'ng esa u mo'rt qolgan aylanadi. Plyonka hosil qiladi. Yog'och tabiiy ravishda namlik olib, kengayib qisqarganda ushbu himoya qatlami yorilib ketadi va himoya hossasi yo'qoladi. Bu kamchiliklarni dissertatsiyada bartaraf qilish haqida ko'rsatmalar keltirish kerak. Uchinchi, kompozitsiyani yog'ochga adgeziya, ya'ni shimirishi va to'liq qotish jarayonini polimerlanish uzoq vaqt talab etadi, texnologik jarayon. Bundan tashqari fenol formaldegid birikmalari odatda zaharli gazlar ajratib chiqarishni kamaytirish uchun yuqori haroratli termik ishlov berishni talab qiladi. Bu texnologik jarayon. To'rtinchidan, suyuq shisha va fenolli birikmalar yog'ochning tabiiy rangini o'zgartiradi. Oqarishlar yoki yog'ochning tabiiy chiroyini berkitib qo'yadigan notekis tirib qatlam hosil bo'lishi. Beshinchi, endi bu taklifim tadqiqotni kelgusida yog'och materiallarni yong'indan himoya qilishni yanada ekologik toza va suvga chidamli usullari, ya'ni yangi kremniy organik birikmalar, silikon asosida ekologik xavfsiz fosforli antiperinlar, yog'ochni yondirmaydigan kimyoviy moddalar, antiperinlar, tayyor himoya qatlamini suvdan saqlovchi gidrofob qoplamalar qo'llash maqsadga muvofiq deb hisoblanadi. Dissertatsiya ishi shunga qaramay yakunlangan ilmiy ish bo'lib, keltirilgan kamchilik va tavsiyalar dissertatsiya ishining dolzarbligi va ahamiyatiga ta'sir ko'rsatadi. Chunki kerakli darajada Oliy attestatsiya komissiya talabiga javob bermaydigan hajmda ish bajariladi. Tashiyev Dilfuza Farhodovna tomonidan Tosheva Dilfuza Farhodovna tomonidan bajarilgan ilmiy tadqiqot ishi dolzarb mavzuga bag'ishlangan, nazariy va amaliy ahamiyatga ega, olingan natijalar va ularning tahlili chop qilinish darajasi, hajmi jihatdan falsafa doktori ilmiy darajasini olish uchun tayyorlangan dissertatsiya O'zbekiston Respublikasi Fanlar Akademiyasi huzuridagi Oliy attestatsiya komissiyasi ilmiy darajalar berish tartibi to'g'risidagi nizomning texnika fanlari falsafa doktori PhD dissertatsiyalariga qo'yilgan talablarga javob beradi hamda uning muallifi favqulodda holatlarda xavfsizlik, yong'in, sanoat, yadro va radiatsiya xavfsizligi, qurilish materiallari va buyumlari ixtisosligi tutashuvida texnika fanlari bo'yicha falsafa doktori PhD ilmiy darajasini olishga loyiq deb hisoblanadi. E'tibor beruvchilar. Avvalambor ustoz rahmat, qimmatli vaqtingizni sarflab bizning ishimizni ko'rib chiqib o'z fikringizni bildirganingiz uchun sizdan minnatdorman. Birinchi kamchilikka biz taklif etilayotgan texnologiya asosida reaksiya ishtirok etmagan reagentlar ko'p miqdorda suv bilan yuviladi va mahsulot tozalik darajasi oshiriladi. Ishlab chiqarish texnologiyasida bu ko'rsatib o'tilgan. Natijada reaksiyada ishtirok etmagan fenol va formaldegid mahsulot tarkibida bo'lmay, yuvilib suvli eritmasiga o'tadi. Shuni hisobidan ekologiyani zaharli gazlar bilan ifloslanishdan saqlanib qolinadi. Ikkinchisi, suyuq shisha suvda eriydi, lekin biz uni kompozitsiya shaklida qo'llaganimiz, taklif etilayotgan kompozitsiyada yog'och yuzasiga organomineral plyonka hosil qilganligi sababli kompozit plyonkaning suvda eruvchanligini kamayadi. Shuni hisobidan yog'ochning namlikdan ma'lum darajada himoyalaydi. Uchinchisi, biz batafsil polimer sintez qilib, so'ngra u asosida termobarqaror kompozitsiya olganmiz. Qotish jarayonini tezlashtirish maqsadida kompozitsiya tarkibiga suyuq shisha kiritilgan. Hozirgi kungacha fenol formaldegid smolasi yog'och sanoatida
DSP, NDF, faner va shpon ishlab chiqarishda yopishtiruvchi va bog'lovchi asos sifatida keng qo'llaniladi. Buning asosiy sabablari yuqori adgeziyasi, mustahkamligi va namlikka chidamliligi va iqtisodiy samaradorlik bilan belgilandi. Taklif etilayotgan kremniy organik 5-1 kompozitsiyaning gazlarning ajralib chiqishi 400 gradusdan yuqori haroratda kuzatiladi. Bu yog'ochning yonish haroratini 1,5-2 baravarga yuqori harorati hisoblanadi. To'rtinchi kamchilikka biz taklif etilayotgan termobarqaror kompozitsiyada yog'och yuzasida bir tekis oq qatlam hosil qilinadi. Ishlov berilgan yog'och namuna stropila rekalarda, tom yopmalarda ishlatilishga tavsiya beramiz. Shuningdek, ishlov berilgan yog'och tarkibida oksibir birikmalarning bo'lishi bo'yoqlar bilan hamda bevosita bog'lanishning qobiliyatini beradi. Shuning uchun fasad qismlarida bo'yoqlar bilan qo'llanish ham mumkin. Keyingi kamchilikka ushbu taklifni qabul qilaman. Kelgusida ilmiy tadqiqot ishlarimizda inobatga olinadi. Rahmat katta. Shu adgeziya vaqti uzoq vaqt talab qilishi hisobga olinganmi? Yo'q, bir qanaqadir tezroq shingirish jarayoni Bu yerda yog'ochga qo'llaganimizda adgezion nimalari o'rganilgan. Endi 400 gradus haroratdan yuqori haroratda kompozitsiyadan gazlar chiqmasligi hisobidan mustahkamligi va ularni nimalari olingan. Eshitilyaptimi? Aka keldi. Hurmatli ustozlar, eshitilyaptimi? Ovozingiz kelyapti. Ovozimiz boryaptimi? Boryapti, eshitilyapti. Assalomu alaykum, hurmatli ilmiy kengash a'zolari, hurmatli kengash raisi. Ruxsat bersangiz, Buxoro davlat texnika universiteti tayanch doktoranti Tosheva Dilfuza Farhodovaning 05-02 favqulodda holatlarda xavfsizlik, yong'in, sanoat, yadro va radiatsiya xavfsizligi hamda 05-09-05 qurilish materiallari buyumlari ixtisosliklarida ixtisosligida texnika fanlari bo'yicha falsafa doktori PhD diplomasini olish uchun Tasvir qotib qoldi sizda. Buxoro davlat texnika universiteti tayanch doktoranti boshlig'i favqulodda
holatlarda xavfsizlik, yong'in sanoat, yadro va radiator xavfsizligi, 05-19-05 kumush materiallar buyumlari ixtisoslari tashkilotida yangi fanlar bo'yicha falsafa doktori PhD ilmiy darajasini olish uchun planlangan barqaror kompozitsiyalar yordamida yog'och materiallarning yong'in xavfsizligini yaxshilash mavzusiga tayyorlangan dissertatsiya ishiga demak taqrizda faqatgina kamchiliklar to'xtalib o'taman. Dissertatsiya ishiga quyidagi taklif va kamchiliklarni keltirish mumkin. Birinchisi, adabiyotlar shaxsida mazkur yo'nalishda ish olib borilgan o'zbek olimlarining tadqiqotlari bo'yicha batafsil ma'lumotlar berilgan deb aytib o'tilgan. Ikkinchisi, demak, Hurmatli ilmiy kengash a'zolari, raisi eshitilyaptimi yo'qmi? Eshitilmayaptimi? Hurmatli ilmiy kengash raisi, ming afsuski hozir biza o'sha Minskdan sal uzoqroqda, haligi Gomes degan shahri bor, o'sha joyda o'rmon tarafda ekan, antenna bilan bog'liq uzrli sabablari bor. Shu uchun taqriz ijobiy, men o'ylaymanki, demak dissertantimizni ishlari demak oliy ta'lim fan va innovatsiya vazirligi huzurida eshitilyaptimi yo'qmi? Yog'ochga tortilgan kompozitsiya necha foiz holatda qo'llanilgan? Eritma holatda. Uchinchisi, yaratilgan kompozitsiyalarning tuslari indeksi 44% ekanligini aniqlangan. Lekin ushbu kompozitsiyalar ishlov berilgan yog'ochda ishlov berish usuliga asosan 25-38% oranida bo'lishi keltirilgan. Buni qanday ilmiy izohlash? To'rtinchisi, sintez qilingan yangi oligomer va u asosida olingan kompozitsiyalardan foydalanib, yog'och qurilish materiallarini olovdan himoya qilish o'rganildi. Ammo kompozitsiya bilan ishlov berishdan so'ng yog'ochdagi havo o'tkazuvchanlik xossasi qanday o'zgarishi keltirilmagan. Va beshinchisi, dissertatsiya rasmiylashtirishda ba'zi raqamlarning bir yo'q qo'yilgan deb aytib o'tilgan. Va xulosa sifatida shuni aytishim mumkinki, kompozitsiyalar yordamida yog'och materiallarning xossalarini yaxshilash maqsadida dissertatsiya ishi dolzarbligi ishlab chiqarishni joriy etilishi bo'yicha O'zbekiston Respublikasi Oliy Assotsiatsiya komissiyasi tomonidan qo'yilgan barcha taklif talablarga javob beradi va tadqiqotchi tegishli ikkita mutaxassislik ixtisosliklar tashuvida texnik fanlar bo'yicha ilmiy darajalar beruvchi tegishli raqamli ilmiy kengash boshlig'i bir martalik ilmiy kengashda himoya uchun ta'sir etaman deb O'zbekiston Respublikasi Matbuot Rahmat katta. Jumayev Sayfiddin Qodirov tomonidan ko'rsatilgan kamchiliklar. Birinchisi, mazkur yo'nalishda ish olib borilgan ko'p olimlar ishlari o'rganilgan, ammo dissertatsiyada hajmi ko'payganligi sababli ma'lum tadqiqotlar batafsil yoritib berilmagan. Ikkinchisi, yog'ochga qo'llanilgan kompozitsiyaning tarkibi 3% oligomer qo'llanilgan. Uchinchisiga, kompozitsiyada yog'ochga ishlov berilgandan so'ng yog'ochning hajmi bo'yicha sorpsiyalandi va yog'och yuzasida termobarqaror qoplama hosil bo'ladi. Shuning uchun yog'ochning kislorod indeksi ishlov berish usuliga qarab 25-38% gacha o'zgaradi. Hozirgi vaqtda dunyo miqyosida kremniy saqlagan silikon kompozitsiyalar gidrofob, termobarqarorlik va havo o'tkazuvchanlik xususiyatlari yuqoriligi sababli keng qo'llanilib kelinmoqda. Shuning uchun havo o'tkazuvchanlik xususiyati ish davomida o'rganilmagan. Keyingi taqrizga qabul qildim, mazkur kamchiliklarni bartaraf etildi. Rahmat katta. Rahmat sizlarga.
Нет, нет, ну какой решительный? Не. Kiyimni olib keldimi?
ikkita toshida bir boshqa. Ikrom aka, assalomu alaykum. Ikrom aka, eshitilyaptimi? O'chirdim. Yana ovoz kelyapti. Hozir tanaffusga chiqdik. Tanaffusga chiqishni fahmligi. Ha, tanaffusga chiqishdilarmi? Tanaffusga chiqishni ovoz berish. Hozir onlayn gaplashayman, ovoz berish. Ha, menga endi nima sal uzoqroq dedim komandirovkada. Shu to'g'ri tushuntirarsiz? Boya eshitildimi yo'qmi gapim? Bo'ldi, problema yo'q. Hozir gruppaga tashlayman, ovoz berish. Boring, iltimos. Xo'p, bo'ladi, xo'p. Xo'p, rahmat. Rahmat. Baxtiyor aka, assalomu alaykum. Baxtiyor Abdug'afurovich. Labbay Sayfiddin. Va alaykum assalom. Assalomu alaykum ustoz, yaxshimisiz? Sog' salomat yuribsizmi? Xudoga shukur. Siz o'zi salomatmisiz? Siz ham Toshkentda emasmisiz? Yo'q, komandirovkada edik, Baxtiyor aka. Shunaqami? Salomatlik yaxshimi, Sayfiddin? Ha, Allohga shukur, rahmat. Hammasi yaxshi, Baxtiyor aka. Boya ovozni eshitib xursand bo'ldim. Keyin bitta nima vrucheniyasi bo'ldi, o'shanga kirib ketdik. Chiqib sразу keyin yana qo'shilishga harakat qildim. Endi gapirib bildimmi yo'qmi? Yo'q, gapingizni eshitdim. Men bugun ikkita sajda bo'lyapti. Ertalab 10da ham bo'lgan. Ha. 10da ham bo'lgan. U endi taksida bo'ldi. Siz sajda qilgan joyingizda bo'ldi. Zo'r bo'libdi. O'sha yerda ham bo'ldik, endi mana bu yerda endi hozir
Ikromjonni shogirdlari ekan, shu ishtirok qiling deb iltimos bo'lgani uchun men bu ishlar qilyapti. Komandirovkada qayerdasizlar? Biza Minskda biza, Baxtiyor aka. Minskda? Ha, juda yaxshi-da. Zo'r Yaxshi bo'pti. joylar ekan. Jo'rabek ham shu yerda ko'rinyapti, o'sha Jo'rabek ham bormi? Ha, joy. Assalomu alaykum ustoz, yaxshimisiz? Alaykum assalom, va alaykum assalom. Charchamasizmi, yaxshi yuribsizmi? Yaxshi ham shu komandirovka bor ekan. Sizlar bilan dovshiylarni eshitmoqchi bo'lsa. Dovshiylarni eshitib qoldik o'zi oxirgi paytda dovshiylarni eshitish. Katta kishi bo'layotganinglarni natijasi bo'lyapti shakli. O'zinglar bilan o'zinglar olasizlar. Ya, Baxtiyor aka, biza bilasiz, reforma bo'ldi. O'sha reforma natijasida hozir MCS qo'shilgandan keyin fanlari yo'q edi, mutaxassisi yo'q edi, xorijiy tajriba yuzaki o'rganilganda bizda Baxtiyor aka. Shu uchun chuqur o'rganish uchun aynan mutaxassislarni o'sha joy-joylarga yuborib, bevosita o'zi ko'zimiz bilan ko'ryapmiz. Hozir tajribani olyapmiz. Hozir dasturlarni, bularni o'sha namunaviy o'quv dasturlari, ishchi o'quv dasturlarini hammasidan olib o'sha o'zimizga внедрять qilamiz. Bularni undan tashqari o'sha uchebniy poligonlari bor ekan Baxtiyor aka, laboratoriya jihozlari bor. Ну, hammasi endi baribir mablag' bilan bog'liq, lekin baribir imkoniyatimiz darajasida bulardan o'sha hech bo'lmasa simulятsion modellashtirish yoki bir trenajyorlar bor. Mana shularni imkoniyat darajasida o'zimizda qila oladigan vaziyatlarimiz bor ekan, o'shalarni olamiz albatta. Juda zo'r-da, bu juda zo'r. Yaxshi narsa. Oldindan bilardik, biz bundan ancha yil 18-yilda bir tajriba almashganda konferensiya bo'lgan edi, esingizda bo'lsa, endi sizlar esingizda balki bo'lmagandir. 18-yilda o'sha konferensiya bo'layotganda Belarusdan kelganda ayol kishi shu simulyatsiya sentri boshlig'i ekan, ayol kishi. Hozir esingizda bo'lsa. O'sha ayol edilar. Ancha muncha qiziq narsalarni gapirib, men aytdim, shunaqa narsa bor ekan. Simulyatsiya sentrlar bizning sohamizda, mana shu sohada juda kerakda. Odamlar haqiqat bir o'zidan o'tkazsa, keyin tushunadi, nima qilish kerak, qanaqa qilish kerak, ho'kizim. U birinchi. Ikkinchi talab rus tilida o'rganish kerak ekanmi? Sayfiddin, nima deb o'ylaysan? Albatta o'rganish kerak. Bizga hozir endi mana tarjima qilgani boshqa. Biz o'zimiz endi ko'proq tushunamizligi uchun buni ko'p mazmun mohiyatiga yetyapmiz-da. Tarjimondan so'rasak, u boshqa narsani aytyapti. Endi mutaxassis emas-da u tarjimon. O'zimizdan boshqa hech kim tushunmas ekan. O'shaning uchun til bilish kerak. Endi rus tilini bilish kerakki, rus tilida o'quv kontenti hammasi rus tilida-da, rus tilida bo'lish zarur. Shunday. Hurmatli o'zi xonadonlar hammasi tinchmi? Sayfiddin, hammasi joyidami? Ha, hammasi joyida. Sayfiddin. Sen oxirgi paytda ko'rmaganim uchun boladan so'radim, ham tinchmi Sayfiddin, yaxshimi? Odil ko'proq endi Odil telefon qilib hol-ahvol so'rab qo'yadi yo bayramni tabriklab qo'yadi. Men aytdim, tinchmi desam, ha, tinch deydi. Odil ham Chernobylga o'tdi, Baxtiyor aka, Odil. Qaysi taraf nimaga? O'quv bo'limiga o'tdi, Odil o'quv bo'limiga. Odilmi? Ha. Nechun u yoqqa o'tdi? Endi o'quv bo'limida hech kim qolmaydi. O'sha o'quv rejalarini yaxshi tushunadigan, soatlarni yaxshi tushunadigan deb endi Odil predlagat qildi boshliq. Keyin aytdim, mana shuni o'zini fani ham bor edi desam, agar endi fanini bir narsa qilib tiklarmiz, bu bitta fan, lekin bu barcha fanlarni joyiga qo'yish kerak deb. Endi yo'q deyolmadim to'g'risi. Keyin taklif qilganlar. O'tdi, ayollar ketib qoldimi hammasi? Bor edi-yu ayollar. U ayollar hozir ham bor, faqat ular kengaydi. Endi yo'nalishimiz faqat yong'in xavfsizligi edi, hozir 6 ta yo'nalish, yana 5 ta yo'nalish qo'shildi bakalavriatni o'ziga. Magistratura undan oshib ketdi. Shu uchun kontingent juda ko'p keladigan bo'ldi. Mana shu bu yaqinlashib kelayotgan 2026-27 o'quv yili va undan keyingi o'quv yili uchun bizga juda ko'p kontingent kirib keladi, xudo xolasa. Baxtiyor aka, lekin mana shuni tayyorlash uchun bari o'zimiz bir umumiy obzorni bir ma'lumotga yoki deylik o'quv materiallariga ega bo'lishimiz kerakda. Endi ularning soatlari qanaqa bo'ladi, oldindan prognoz qilib, hozirdan harakat qilmasak orqada qolib ketamiz Baxtiyor aka. Shu uchun
Odil o'tdi, yana juda ko'p reformalar bo'ldi. Bizani boshqa kafedraga oldilar. Ishqilib yaxshilikka bo'lsin. Hammasini endi bir kelsangiz borganda bir o'tirib gaplashamiz, vaqt aka bo'lamiz. Mayli, chunki nima sizlarga nima yordam Yo'q, yordam kerak emas, vaqt aka, siz joningiz sog' bo'lsa bo'ldi. Mana shunaqa hech bo'lmasa og'zini eshitib borganda bir ko'rishganda. balki bir joyda yelka tutib sizlarga yordam beradigan holat. Rahmat, Baxtiyor aka, shu gaplaringiz uchun ham rahmat. Nima bo'ldi? Одну секунду, сейчас. Там одна стена, один кирпич. Все, что вышло. Ну, так не надо говорить. Влез туда. Сейчас. Hurmatli hamkasblar, men ish bo'yicha ijobiy fikrim bor. Men Zax. Meni eshitilammi? Meni eshitilammi? Hurmatli hamkasblar, meni eshitilammi? Men ijobiy ovoz beraman. Baxtiyor Abdug'afurovich, ular tanaffusda hozir menimcha. Kofe breakdalarmi, boshqalarmi? Hozir eshitsalar kerak, hozir aloqa eshitsalar kerak hozir Baxtiyor aka. Maqsud qilgan xabarlari saylangan komissiya tarkibi professorlar olib, professor Vahobov, professor Abdullah, komissiya boshqa bizda faqatgina 0509, 05 qurish materiallari va 0512 favqulodda holatlarda xavfsizlik, yong'in sanoat, yadro va radiatsiya xavfsizligi ixtisosligi bo'yicha falsafa doktorligi darajasi olishiga
О, спасибо, Макар. До свидания. Где ребята, все? Да. Kengash tarkibi 11 kishidan iborat deb tasdiqlangan. Bugungi kengash tarkibida xalq muxolifat bilan qo'shimcha ravishda qilganlar yo'q. Majlisda kengash a'zolari 11 kishi, kutilmagan dissertatsiya ixtisosligi bo'yicha 9 nafar fan doktori, 11 ta bulletin tarqatildi. Faqat qolgan bulletinlar yo'q. Ichida 11 ta bulletin borligi aniqlandi. Toshlar Dilfuza Farhodovna. 15 yıl falan geliyor. Siz görelim. 05 09 05 qurilish materiallari va buyumlari va 05 10 12 favqulodda vaziyatlarda xavfsizlik, yong'in, sanoat, yadro va radiatsiya xavfsizlik sohasi bo'yicha falsafa berish bo'yicha quyidagicha ovoz berildi. Ishtirokchilar, tarafdorlar 11 ta, qarshilar yo'q. Yaroqsizlik topilgan bulletinlar yo'q. Bayonnoma komissiya a'zolari tomonidan imzolangan. Endi hammalar shu xulosasi tayyorlangan. İkincisi vizitör neticelerine ilgili vereceğiz. Cuba. Vizitör neticelerinin derecesi. 3-2 arada. Vizitör sempozyosu vizyon tanıyan bana alakadar değil. Almak gerekiyor. Vizitör sempozyosu anlatıcı mağlup neticeleri hayat yoksa önemli. Ama aramak mı gerekiyor? Parmaklar mı tutuyorsun? Orada da bir şükür. Bir okumusu disputas amalya alıp mağlup yapılıyor. Kim yapılır? Biliyorsun taşı yaratıyor. 640. Bunlar bence okumucular yapabilirsiniz. Normalde ilgili bilgiler çağrıları. Dissertacja rasmi i filmografię, wejście mowa w wielości kultury, która wziąłeś takim dla nas filmik dalej wyuczyć jest taka moje filmiki inglesa, a tak super marka filmiki inglesa, a to tak wyuczyć patrzę do tego, a to tego bakalat na pozycję i organizacja, to na pozycję patrzę na świat na wtedy. Non riesco a toccare, non riesco a superare la guida, ma non riesco a toccare la forza di io, sarà la cosa, ragazzi, è fatto di invece, che parlare di forza di tutto, il mio ragazzo di parola, ma il mio alle cose che si organizza di parlare, parola che si organizza, ma c'è il business, allora non si dice İşte haklısınız. Acil dönemde de olursa ikincisi yani farklı ikincisi yaptı.
Avvalambor shu yerda o'tirgan hamma ustozlarga o'z minnatdorchiligimni bildiraman. Anvar Ishanovich sizga ham o'z minnatdorchiligimni bildiraman va eng katta minnatdorchiligim bu ilmiy rahbarlarim Siddiq Ikrom Iminjonovich va Rahimov Firuz Fazliddinovich o'z minnatdorchiligimni bildiraman. Ularning qimmatli maslahatlari, sabr toqatlari, o'rgatgan tajribalari bilan shu yerda nima deydi, ularning tavsiyalari bilan shaxsiy kamolotga erishdim deb hisoblayman. Va bu yerga o'tirgan ota-onamga, qaynota qaynonamga, turmush o'rtog'imga, singlimga o'z minnatdorchiligimni bildiraman. Bu yo'lda meni qo'llagan hammaga rahmat katta. Rahmat. Rahmat.